Endi xorijiy davlatlardan olib kelinadigan nasldor qoramol, qo'y va echkilar uchun subsidiya ajratish tartibi 2030-yil 31 dekabrgacha amal qiladi. Xususan, yurtimizda chorvachilikni rivojlantirishga qaratilgan imkoniyatlar yanada kengaymoqda. 2026-yildan esa go'sht yo'nalishidagi nasldor bir kunlik jo'jalarni mahalliy ishlab chiqaruvchilardan xarid qilgan tadbirkorlar subsidiya olishda davom etadi. Shuningdek, 2026-2027-yillarda tirik qoramol va qo'y echkilar import qiluvchilar uchun qo'shimcha qiymat solig'ini 180 kunga kechiktirib to'lash hamda to'langan qo'shimcha qiymat solig'ini qaytarish imkoniyati yaratiladi. 2026-yildan boshlab veterinariya ruxsatnomalari va sertifikatlar 2 barobar tezroq ko'rib chiqiladi. Chorvachilik mahsulotlari ishlab chiqaruvchi tadbirkorlarga ozuqabop ekinlarni yetishtirish uchun elektron onlayn auksion savdolari orqali yer uchastkalarini ijaraga olish huquqini, sotib olish to'lovlarini 5 yil muddatga teng ulushlarda bo'lib to'lashga ruxsat beriladi.